Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun ko'rgan videolarimiz mana Almatov viloyati Qaraqchi mahallasida joylashgan Solmon Forti jome masjididan. Do'stlar, mana xudo xolasa qurilish ishlari olib borilyapti. Qurilishlar yo'q, sifatini qo'shmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz marhamat, sizlarga kirsa katta raqamlar bor. Iloji bo'lsa like bosib, qo'llab yuborishlar so'raymiz, iltimos qilib. Xo'p, ular xudo xolasa yaxshi bo'ladi hammasi. Solmon Forti jome masjidi Sharxon tumani Qaraqchi mahallasida joylashgan. Yurtdoshlar, iltimos like bosib qo'llab qo'yinglar, tezroq tarqalsin. Yordam berganlardan Alloh rozi bo'lsin. Kanalimizga podpisatsiya tugmasini bosib, like bosishni unutmang do'stlar. Shuni tarqatib yuboring. Sizlar ham davom etsizlar ekan. Yordam bo'ladi, xudo xolasi yaxshi bo'ladi, hammaga ajrini bersin.